akalaringni haqiqat o'zimizni xudo xolligi boqqa qo'qo xolligi boqqa cho'planlar bor o'ynab uchorka oma o'zim ko'rganim yo'q dadasi ham ayasi quv qo'yarsa qutlarni urib chiqib ketar ekan oma zoti o'yinchi ekan sabr qilgan odamni o'ynar ekan olasiz bitta bitta shoshildingiz olavering boringizga olavering bekitingiz erkak akalar qanaqaligini ham aytaolasizmi yonda bersin akalar qora cho'kar haqiqiy o'zimizni xudo xohonligi boqqan o'yinchi zotlardan mana qo'q xohonligi shunaqa kaptarlar boqilgan mana mana akalar qora cho'kar qo'shdi deyiladi mana akalar ana kaptar assalomu alaykum perevoldichi hammasi yonkasini bittadan bitta tashladimi tomosha uchalilari ham bor navbatchon navbaxon otamni yonida ekan zabr aka hojatni ishlatalamiz ya chaqiringbaqa bo'lmasa akalar endi yana o'zimizni haqiqiy xudo xohonligidan cho'kar u ham o'zimizni eskiroq oma nimaki yo siz bekorasizda mana hozir ma'lum bo'lib o'ynayapti bular aka hadeb bo'ydan yuraman otini olib otini topamiz topamiz o'sha siz aytgan oldida ikkita malla bo'ldi boryapman o'tyapman akalar oni ko'ringlar tomosha qilinglar bu kaptarlarni yangi katta onalarda yangi uchastkalarda yangi gazonlar oldida alo yangi katta onalar oldida qo'yib yuborsalaring shunaqa mazza qilib yuboradi bular tashqarida hali endi bozorga chiqdim muhammad sodiqni bozor ikkita modani ha tashlab chiroyli qilib iloji boricha o'ziga hozir ketaman jonim xato olib beraman ha ortiq kam bo'lyapti o'zi sabr qilib turinglar ha rahmat hovliga borgunch sabr qilinglar ha hovliga borguncha sabr qilib xato olib beraman ularni endi erta kiyaman bugun kiymayapman qanaqalarga tushadi turing mayli beraver ukajon hozir syomkadan keyin gaplashamiz chubat hop hop uzoqlik sisini ham bering hop bo'pti ana hop uzoqlik sisini ham bering hop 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 bo'pti hop bo'pti rahmat siz kaptarvozsiz qora cho'kariga bu qora cho'kariga bu mana cho'kariga mana zog' moda dilentrisga bog'liq birontasi tushmaydi bu yerdagilar hop qora cho'kariga bu qora cho'kariga mala cho'kariga kaptarvozlar savol beryapti qanaqa ursak bo'ladi ating malla ursa ham bo'ladi hop malla bunisigachi qora malla qora malla o'zi qoraga tortyapti buni ochartirish kerak buni zog'da zog' bo'lib ketadida qora cho'kar keyinchalik shuni hisobiga chiroyli svetli miramir cho'kar oq mallalar qora malla qo'shdiq sutular alalamazon bo'ladi bular keyin svetini chiqargandan keyin buni sveti zo'r chiqqandan keyin svetiga qarab turib miramir cho'kar chiqilib sekin chiqariladi ana endi ishlash kerak bag'iga faqat bularni xudo beribdi shunchalar akamni mehnat qilib bola chaqasidan qora qozondan zapravka gaz svetidan orttirib olib kelibdi yetkazib berishibdi endi bag'iga biz ishlashimiz kerak ishlab chiqarishni ko'paytirishimiz kerak o'zbekistonda haqiqiy xudo xohonligi cho'kanlar chiqishi kerak mana biz yoshlar kattalarga bizga qo'yib berishdi endi biz harakat qilishimiz kerak shularni chiqarib o'zbekistonda xudo xohlab kattalarni vestikalarga olib chiqib kattalarni vestika bo'lsa qatlasa haqiqat gap bo'ldi nima kerak yo'q biz og'zimizga dam bermaymiz xudo bizni gapirtiryapti endi akalar to'rtta alamazoni bor videolar momalar bitta bo'la bo'lib yana bitta lak bosib qo'yaveringlar bo'ldi